Tinchlik va osoyishtalik hukm surgan. Iqtisodiy ijtimoiy taraqqiyoti gurkiragan jonajon O'zbekistonimizga bayramlar yarashadi. Mamlakatimiz nomiga munosib tarzda atalgan O'zbekiston tumanida ham shunday. Mustaqilligimizning 31 yillik tantanalari esa uning ma'muriy markazi Yaypan shahrida zo'r tantana qilindi. Bayram esa yangi O'zbekistonda el aziz, inson aziz degan bosh g'oya ostida nishonlanmoqda. O'zbekiston deb atalmish bu buyuk vatanimizda inson qadrini ulug'lashga qaratilgan va buning amaliy isbotlari ifodalanayotgan mazkur g'oya har bir xonadonga, har bir yurtdoshimiz qalbiga cheksiz g'urur, faxr va iftixor bag'ishlaydi. So'nggi yillarda davlatimiz rahbari boshchiligida har bir sohada olib borilayotgan keng ko'lamli islohotlar natijasida mazkur qishloq tumani ham beqiyos yangilanish va ulkan o'zgarishlarning faol ishtirokchisiga aylangan. Tantanalar avvalda ta'kidlangandek tumandagi qishloq xo'jaligi xodimlarining tinimsiz mehnati natijasida joriy yilda dastlab 177 tonna chilgi hosil, pilla yetishtirilib ko'zlangan maqsadga erishildi. Mirishkor bobodehqonlarimiz 16 ming tonnadan ziyod boshoqli don xirmonini uyib, bu boradagi rejalar ham ortig'i bilan uddalandi. Ayni kunlarda tuman dehqon va fermerlari tomonidan 4650 gektar maydonda ezgu niyatlar bilan parvarishlanayotgan g'o'zadan ham mol hosili kutilyapti. Masalan, mana bu yil g'alla rejasini fermerlarimiz oshiq bilan bajarishdi. Mana paxtalarimiz hozir ochilib, terish holatiga keldi. Qiradillarimiz bog' bo'stonlarga aynalgan. Hozir mana mevalar g'arq pishgan vaqti. Dehqonlar zaqli sotib mashina olayapti, uy to'y qilyapti. Xullas tumanimizda hayot qaynab turibdi. Yaxshi, zo'r. Bu ertangi kunimizda to'kin dasturxonimizda to'kin bo'lishini ko'rsatadi albatta. Shuningdek, tumanda yangi korxona va turar joylar, yo'llar, infratuzilma obyektlari, ta'lim, sog'liqni saqlash, madaniyat va sport maskanlari qad rostlayapti. Yangi O'zbekistonda el aziz, inson aziz. Inson manfaatlari bugun inson qadri ulug'lanayotgan zamon keldi. Albatta, keyingi davrlarda ayollar desmi, yoshlar desmi, nogironligi bo'lgan fuqarolar desmi, keksalar, faxriylarimiz desmi, bularga berilayotgan imtiyozlar, imkoniyatlar, yangi qarorlar barchasi inson manfaatlari uchun qabul qilinmoqda va ijrosi xalq orasida, mahallalarda, oilalarda ko'rilmoqda. Ayniqsa qorobay ishlash, mahallabay ishlash, xotin-qizlar faoli, yoshlar yetakchilarini, mahalla raisi boshchiligida olib borayotgan ishlari har bir xonadonga, har bir fuqaroga kirib bormoqda. Bugun xalqda davlatga bo'lgan ishonchi, siyosatga bo'lgan ishonchi, ochiq oshkoralikka bo'lgan ishonchi, inson manfaatlarini o'ylab qilinayotgan har bitta qaror va farmonlarga ishonchi ortib bormoqda. Bugun xalqimizda, ayniqsa O'zbekiston tumanida bugun bayram. Hammani yuzda tabassum, shukronalik. Mana shu O'zbekistonda, tinch yurtda, osuda osmon ostida yashayotganliklardan hammalari baxtiyor. Darhaqiqat, qishloq aholisi turmush sharoitini yaxshilash borasida amalga oshirilayotgan ishlar ko'lami keng. Aholining zamonaviy uy joyiga bo'lgan talab va ehtiyojlarini ta'minlash maqsadida xususiy sektorda 10 ta ko'p qavatli, 214 ta xonadondan iborat uy barpo etilmoqda. 6 ta aholi punktida ichimlik suvi qudug'i qazilib, 37 km suv tarmoqlari tortilishi natijasida tuman aholisining suvga bo'lgan ehtiyojini 66% dan 85% ga oshirish maqsad qilingan. Elektr energiyasi barqarorligini ta'minlash va uning sifatini oshirish maqsadida hududlar bo'ylab transformator punkti, yangi beton tayanch ustunlari va 32 kilometrdan ortiq tarmoq tortish ishlari amalga oshirilyapti. Suvlar tushyapti, sirvalar yangi bo'lyapti, yo'llar asfalt bo'lyapti, juda chiroyli. Yashagan sariz yashagisi kelyapti. Buni ko'rganlar bor, ko'rmaganlar. Bizga nasib qilgan ekan, mana so'rayapti. Xursandmiz, shukr qilib prezidentimizni duo qilib o'tiribmiz. Mamlakatimizning barcha hududlaridagi singari O'zbekiston tumanida ham ta'lim va tibbiyot sohalariga e'tibor har qachongidan yuqori. Mana misollar. Joriy o'quv yiliga tayyorgarlik ko'rish davomida mavjud 72 ta maktabning 4 tasi davlat dasturi asosida kapital ta'mirlandi. 10 ta maktabda tashabbusli loyihalar asosida 13.2 milliard so'm mablag'i evaziga ta'lim maskanlari hududi va unga olib boruvchi yo'llar asfaltlandi. Maktablar infratuzilmasi yaxshilandi va ta'mirlash, obodonlashtirish ishlari amalga oshirildi. Bugungi rivojlanayotgan O'zbekistondagi amalga oshirayotgan ishlarda biz ta'lim sohasida ko'rishimiz mumkinda. Mana yaqinlashib kelayotgan O'zbekiston Respublikasi mustaqil 31 yilligi bu bir
maktab jamoasi uchun, O'zbekiston tumani hududidagi 13-chi o'rta ta'lim maktabi uchun bir qo'shaloq bayram bo'ldi-da. Tashabbusli byudjet loyihasida 800 million so'm evaziga mana mustaqillik bayramiga maktab yangitdan, yangi qiyofaga, yangicha ko'rinishga kirib, mana yangi o'quv yiliga tayyor holatda topshirildi. O'zbekiston tumani ahli chin ma'noda o'z farzandlari, aziz yoshlarimizning erishayotgan muvaffaqiyatlaridan quvonsalar bo'ladi. Ularning eng faol, iqtidorli va intiluvchan vakillari nafaqat respublikamizda, balki xalqaro maydonlarda ham salmoqli yutuqlarni qo'lga kiritmoqdalar. Yana mana bu yil biz uchun mustaqillik, aynan Davlat Botir yoshlar mahalladagi yoshlar uchun quvonchli onlarga boy bo'ldi. Prezidentimiz tomonidan ilgari surilgan 5 muhim tashabbus doirasida meni mahallamni yoshlari voleybol sporting voleybol turi bo'yicha respublikada bosqichida Buxoro shahrida bo'lib o'tgan respublika bosqichida ishtirok etishdi va faxrli 2-chi o'rinni qo'lga kiritishdi. Bunaqa yutuqlarimizni sanayman ham tumanda mahallalarda juda ko'p. Nafaqat sport, balki san'at, madaniyat, boshqa kitobxonlik, ayniqsa kitobxonlik yo'nalishida Yosh kitobxon ko'rik-tanlovini so'nggi 2 yildagi har g'oliblari, Yosh kitobxon oila ko'rik-tanlovining ham g'oliblari aynan bizning tumandan ekanligi, albatta hamlarning yosh ekanligi albatta kishini quvontiradi. Albatta bularning hammasi prezidentimiz tomonidan yaratib berilgan, yoshlarga berilayotgan imkoniyatdan dalil hisoblanadi. Aholi salomatligini himoyalash, birlamchi va ixtisoslashgan tibbiy xizmat darajasini yuqori pog'onalarga olib chiqish borasida ham O'zbekiston tumanida ko'plab misollar topiladi. Aytaylik, kuni kecha mustaqilligimiz bayrami arafasida Chekka Xotamtoy qishlog'ida oilaviy poliklinika kapital rekonstruksiyadan chiqarildi. Qishloq ahli tibbiyot xodimlarining bunday tuhfadan boshlari ko'kka yetgan. Bu bizda 74-chi oliy poliklinikamiz 4 ta qishloqqa xizmat ko'rsatamiz, 7000 aholiga xizmat ko'rsatamiz. Rajabgarda, Jumovichaka, Xotamtoy, Qoziqozon mahallalariga xizmat ko'rsatamiz. Kollektivimizda 2 ta umumiy amaliyot shifokori, 14 ta umumiy amaliyot hamshirasi birgalikda xizmat ko'rsatamiz. Muhtaram prezidentimizga katta rahmat. Bizga bayram arafasiga bizga katta tuhfa bo'ldi bu, bayram sovg'asi bo'ldi. Bu bizga juda ham katta kuch, kuch-quvvat bag'ishlaydi. Biz xudo xolasa prezidentimizning bunday sovg'asiga lab etib javob beramiz. Maqsadimiz elni rozi qilish. Ilohim xalqimiz orasida kasallik bo'lmasin. Tug'iladigan bolalarimiz sog'lom tug'ilsin. Xalqqa xizmat qiladigan, aqlli, xushi bo'lib xizmat qiladigan bo'lib tug'ilish kerak. Biz shuning uchun harakat qilamiz. Xudo xolasa buning uchun bizga tajriba ham yetarli, kuch-quvvat ham yetarli, bilimimiz ham yetarli. Xalqimizning ulug'vor qudrati jo'sh urgan O'zbekistonimizda yangi bir uyg'onish, 3-chi renessans davriga poydevor yaratilmoqda. Chunki bugungi O'zbekiston kechagi O'zbekiston emas. Bugungi xalqimiz ham kechagi xalq emas. Bugun jahon miqyosida yurtimiz haqida so'z ketganda, yangi O'zbekiston iborasi tilga olinmoqda. Bu so'nggi yillarda taraqqiyotning mutlaqo yangi bosqichiga qadam qo'yganimiz, erishayotgan yutuqlarimizning e'tirofidir. Ana shu fikr-mulohazalar, dildagi istak va tilaklar bilan Yaypandagi bayram shodiyonalari uzoq davom etdi. Tun pardasini yorib chaqnagan mushaklar yog'dusi esa tuman ahli qalblariga ertangi kunimizga ishonch va mustaqilligimiz abadiy bo'lishining his tuyg'ularini sochdi.